بسم الله الرحمن الرحيم. أسس القراءة. مقدمة. Ushbu usul qiroa o'qish asoslari nomli kitob boshlang'ich arab tili qo'llanma sifatida yozildi. Unda lug'at oson uslubda va matnlar qisqa holda tushuntirildi. O'zbek talabalari shu kungacha mabdal qiroa va shifohiya lug'at kitoblarini darslik qilib o'qishar edi. Mazkur kitob yuqoridagi ikki kitobdan farqi shundaki, bu kitobda zamonaviy arab tilida uchraydigan lug'atlar ham keltirib o'tilgan. Kitob 120 darsdan iborat bo'lib, dars so'ngida arabchaga o'girish uchun o'zbekcha jumlalar ham tayyorlandi. Har darsda kelgan lug'atlarning o'zbekcha tarjimasini kitob oxirida keltirildi. Ushbu darslik qo'llanma keng kitobxonlar ommasiga mo'ljallangan bo'lib, maktab yoshidagi boshlang'ich talab ilmlarga ham va ulug' yoshdagi mustaqil o'rganuvchi kishilarga ham arab tilini o'zlashtirishda inshaalloh xizmat qiladi. Alloh taolo barchamizni hidoyat yo'lidan adashtirmasin. Amin. Anvar Ahmad. Bismillahirrohmanirrohim. Ad-darsul-awwal. Birinchi dars. Al-awwalu birinchi degani ad-darsu dars degani. Alifni tepasiga a qo'yamiz. Ad-darsul keyin al-awwalu o'tkazganda ad-darsul lini o'qiymizda keyin awwalu qilib o'qiymiz. Ad-darsul awwal. Birinchi dars muzakkarun muzakkar. Arab tilida jins ikkiga bo'linadi. Biri muzakkar, ya'ni mursko rod, erkaklarga dalolat qiladigan so'zlar. Ikkinchisi muannas, ya'ni jinski rod, bu ayollarga dalolat qiladigan so'zlar. Bugungi darsda shu muzakkarga, ya'ni mursko rodga tegishli bo'lgan so'zlarni o'tamiz. Al-mufradatu alohida so'zlar. Huva u degani. Demak, bu lug'atlarning hammasi muzakkar. Huva u. Erkak kishiga nisbatan u bo'ladi. Ikkinchi darsda o'tamiz. Hiya u degani u ayol kishiga nisbatan. Yoningizda bir erkak kishi yoki o'g'il bola turgan bo'lsa, u demoqchi bo'lsangiz, arab tilida endi huvani ishlatasiz. Agar qiz bola ayol kishi tursa, u demoqchi bo'lsangiz, huva demaymiz. Hiya deysiz. Huva, huva, u degani, hum, ular, ko'p erkaklar, hum. Anta, sen, bu o'g'il bolaga nisbatan. Yoningizda o'g'il bola tursa, anta deysiz. Qiz bola tursa, anti deysiz. Uni ikkinchi darsda inshaalloh o'tamiz. Antum, sizlar, o'g'il bolalar. Ana, men, ana, o'g'il bola, qiz bola bir xil. Men deyaveradi. Nahnu, biz, nahnu, birinchi nini o'qiymiz, keyin a, keyin ha. Nahnu biz degan. Kabirun katta. Kabirun. Bani isini cho'zamiz. Kabirun qilib. Katta degani. Kibarun kattalar. Bu yerda ham bani asini cho'zamiz. Kabirunda bani isini, bu yerda bani asini. Kibarun bo'ladi. Kattalar degani. Sog'irun kichik. Sotni tepasida akasi og'a aylanadi. Soqib o'qiymiz. Sog'i g'ini isini cho'zamiz. Sog'irun kichik. Sig'orun kichiklar. G'ini osini cho'zamiz. Sig'orun kichiklar. Tovilun uzun. Xo'p, sig'orun kichiklar bo'ldi. Tovilun uzun. Xo'p. Tovilunda v'ni isini cho'zamiz. Tovilun uzun. Tivalun uzunlar. Bu yerda vovni asini cho'zamiz. Tivalun uzunlar. Qosirun qisqa. Qosirun qisqa sotdi isini cho'zamiz. Qosirun qilib. Qaysorun qisqalar. Birligi va ko'pligi keltirildi boshidan oxirigacha. Xo'p. An-nususu a. Alifni tepasiga a'ni qo'yib keyin o'qiymiz. Nususu emas. An-nususu. Bu yerda sotdi usini cho'zamiz. An-nususu. Matnlar. Huva kabirun. Huva kabirun. U kattadir. Huva u kabirun kattadir. Bu ikkala ham o'g'il bolaga ishlatiladi. Muzakkar. Hum kibarun. Ular kattalar. Ana endi hum ular dedingizmi? Kabirun deya olmaysiz. Ular ko'plikda turgani uchun kabirunni ko'pligini ham kibarun deb ishlatasiz.
هم كبارون أولار كتلر أنت صغيرون سين كتك درسن أنتم صغارون سزلر كتك سزلر أنا طويلون أنا طويلون من أزون من نحن بس طوالون أزلر بس هو قصيرون أو قسقدر هم قصارون أولار قسقلر أنت طويل سين أزون سن أنتم طوال سزلر أزون سزلر أنا كبير من كتمن أنا كبير من كتمن نحن كبار بس كتلرمس كبار بين تيباسنا جوزامز بين آسنا يعني نحن قبوقيمس نحن كبار بس كتلرمس خب quyidagi so'zlarni arab tiliga tarjima qiling debdilar. Birinchi dars nima edi? Ad-darsul awwalu. Buni albatta daftarimizga yozamiz. Birinchi dars qilamizda yoniga arabchasini ad-darsul awwalu qilamiz. U katta. U nima edi? Huwa katta, kabirun. Huwa kabirun bo'ladi. Ular kattadirlar. Ular hum degani kattadirlar ko'plikda kibarun bo'ladi. Hum kibarun bo'ladi. Sen kichkinasan. Anta sog'irun bo'ladi. Siz kichkinasiz, ya'ni sizlar demoqchilar. Antum sig'orun bo'ladi. Men kattaman. Ana kabirun. Buni ham albatta daftarimizga yozamiz. Biz kattamiz. Nahnu kibarun. Biz kattamiz. Biz nahnu degani. U kichkina. Huwa sog'irun. Ular kichkinalar. Ular degani hum kichkinalar ko'plikda sig'orun. Hum sig'orun ular kichkinalar degani. Ana endi sen kattasanni tarjima qilamiz. Sen kattasan. Anta sen degani kabirun kattasan. Siz kattasiz, ya'ni sizlar. Antum kibarun. Men kichkinaman. Ana sog'irun. Men kichkinaman bo'ladi. Biz kichkinamiz. Biz nahnu kichkinamiz. Sig'orun. Biz kichkinamiz. Nahnu sig'orun bo'ladi. Bugungi darsimiz shundan iborat ekan. Vallohu a'lamu bis-savob.